Baconia. Sarve Mierse, bola de Svarbard. Gol! Gol, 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 gol! De Svarbard, gol! Top! Dana Kerve jamoasi darvozasi to'rida Manza Qilibaylani yuribdi. Osonlik bilan urishdi golni. Otabek Shukurov. Otabek Shukurovning zarbasi. Asosi chap oyoqda. Bu Otabekni biz bilamiz, ikkala oyoqda ham yaxshi zarbalarni amalga oshira oladi. Hozir yana o'ng qanot, Sardor Rashidov to'p surayotgan o'ng qanot ancha faol. Top. Jaymatchasi kirib borishdi, to'p ortiga yetkazib berildi. Otabek Shukurovning ajoyib zarbasi. Uning bitta zarbasi esingizda bo'lsa, katta qiyinchilik bilan darvozabon to'pni qaytargan edi. Bu safarchi Fatavuning zarbasi. Hisob tenglashdi, aytyapman-ku. Javob. Mana bunday to'p tortishlarda, to'p uchun kurashlarda ham biroz pasayish ko'zga tashlandi. Bosh, yaxshi imkoniyat urish kerak edi. Ur!